Assalomu alaykum, sizlar Mr. Ingliz akademiyasining Murphy uchun maxsus mavzulashtirilgan audiosini tinglamoqdasiz. Demak, bugungi o'tadigan mavzuyimiz o'tgan mavzularimizni biroz takrorlab olishga imkoniyat beruvchi mavzu hisoblanadi. Qaysi ma'nodaki biz orada bir takrorlash qildik, to'g'rimi? Ko'proq pozitiv ma'nosidagi gaplarga takrorlash qildik. Bugun esa negativ holatda barcha zamonlardagi gaplarni ko'rib chiqishga imkoniyat bo'ladi. 40-chi unit haqida gap ketyapti. Ya'ni biz yaxshi bilamizki, negativ gapni, har qanday gapni agar negativga almashtirmoqchi bo'lsak, aylantirmoqchi bo'lsak, endi har qanday emas-ku, 90% deylik, chunki never shunga o'xshash so'zlar bilan keladigan gaplar bor, ular o'z-o'zidan o'z negativ turadi ko'rinishi. Xo'p, aytmoqchi bo'lganimiz, gaplarni negativga aylantirmoqchi bo'lsak, biz ularga yordamchi fe'l hamda modal fe'llarga notni qo'shish orqali hal qilamiz muammoni, to'g'rimi? Bu yerda ham shuni gapiryapman. Birinchi jadvalda hamma negativlarni beryapti. Am not, is not, are not, was not, were not, have not, has not, will not, would not, can not, could not, should not, must not. Va ularga misollar beryapti. Demak, notni qo'shsak inkor bo'lishini bilamiz. Bu yerda bir takrorlab o'zimizni esimizga solib olishimiz uchun, chunki mana pozitivini o'tgan mavzularda bir takrorlash qilganimizda ko'rdik. Endi bu yerda negativi va bundan keyingi mavzuda question shaklida keladi-da. Shuning uchun ham hozir shuni berib ketyapti. Keyingisida ham masalan present simple-da esa present simple doim boshqacharoq yuradi, bilasiz, chunki unda yordamchi fe'li sal boshqacha o'zgarib turadi. Do does keladi, ya'ni do does-ga notni qo'shish orqali muammoimiz hal bo'ladi. Bir takrorlab qo'yamiz. Haligi is bor bo'lib qolishi, yo'q bo'lib qolishi degan narsalar bor. Das kelgan joyda fe'lga s qo'shilmaydi, dassiz bo'lsa lekin fe'lga s qo'shilishi. Xulosa present simple mavzusini bir qaytadan eshitib qo'yamiz. 6-unitda bo'lgan ekan. Keyingisi past simple da ham xuddi shunday narsa, ya'ni did kelgan joyda fe'l o'z holatcha V1 holatda kelardi sizda bo'lsa, unit 10 ni takrorlab qo'ysangiz muammo bo'lmaydi. Shuni tushuntirilyapti bu yerda, qiyin emas. Keyingisi va the negative of look, go away is don't, ya'ni bu shunchaki buyruq gaplar hisoblanadi. Don't bilan gapiradigan bo'lsangiz, biron bir narsaga cheklov qo'yayotgan bo'lasiz. Ularda negativ shunaqa bo'ladi deb bizga bilintirib qo'yapti. Ya'ni birinchi subject, keyin yordamchi fe'l, do does, keyin not qo'shilib kelardi-ku. Endi bu yerda don't boshda keladi deyapti. Bular ko'proq ishlatilinadi look hamda go away-ga. Don't look qarama, don't go away ketma degan ma'noda. Xullas, agar don't gapni boshida keladigan bo'lsa, demak bu konkretni biron bir narsaga cheklov qo'yilayotgan bo'ladi. Shuni tushuntiryapti uchalik. Qiyin emas. Keyingisi do can also be the main word, ya'ni do no yordamchi fe'ldan tashqari asosiy fe'l ma'nosi ham bor, to'g'rimi? Bu yerda o'shanga misollar keltirib qo'yyapti. Masalan, do it bajar deyapti o'sha narsani. Keyingisi don't do it bajarma. Keyingisi he does a lot of work. U ko'pgina ish qildi. Bu yerda mana does o'zidan o'zi yo not bilan keladi yoki so'roq holatda bo'lsa oldiga chiqish kerak edi-yu, to'g'rimi? Mavzuni eslab qo'yadigan bo'lsak. Endi bu yerda o'zidan o'zi kelib orqasidan not kelmayapti, demak bu asosiy fe'l ma'nosi kerak. Mana subject do keldi, do ga s qo'shiladi, chunki bu he itga bilamiz s qo'shilish kerak. He does a lot of work. U ko'pgina ish qiladi. Endi inkor shaklini bermoqchi bo'lsak, xuddi shu narsani. He doesn't do much work. Mana endi bu yerda aynan ko'rinyapti. Birinchi doesn't bu yerda endi yordamchi fe'l, ikkinchi do esa asosiy fe'l ma'nosida kelyapti. Shuni tushuntirib qo'yyapti. Murphy o'yin tomonini ishlab chiqqaningizdan keyin barcha mavzularni deyarli siz negativ shaklini bir takrorlab olgandek bo'lasiz. Menimcha muammo bo'lmaydi. Sizlar Mr. English Academy'sining Murphy uchun maxsus mavzulashtirilgan audiosini tingladingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.